Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Markaziy bank 17 maydan boshlab xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 14.72 so'mga oshib, 1 dollar 11.164.86 so'mni tashkil qilmoqda. Yuz AQSh dollari 1.116.486 so'mga teng bo'ldi. Qozoq tangasi 0.12 so'mga ko'tarilib, 25.93 so'mga teng bo'ldi. Ming tanga 25.093 so'mni tashkil qiladi. Yevro kursi 62.16 so'mga ko'tarildi va 11.629.32 so'mga teng bo'ldi. 100 euro 1.162.932 so'mni tashkil qiladi. Rubl kursi esa 0.87 so'mga qimmatladi. Endi 1 rubl 173.37 so'mni tashkil etmoqda. 1000 rubl 173.037 so'mga teng bo'ladi. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, sizlarga yetkazilayotgan valyuta kurslari Markaziy bank tomonidan belgilangan. Tijorat banklari esa o'zining stavkasidan kelib chiqqan holda narx qo'ygani uchun jo'natmalaringizda farq bo'lishi mumkin. Kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Manba Darakchi.